O'zbekiston xizmat ko'rsatgan murabbiydan boshlang aka. O'rgatishim kerak. Meni maqtaylar, maqtaylar. Qo'ziqorinday otilib chiqadi qizlarimiz. Aka-uka Klichkolar bilan birga trenovka qilganmiz. Demoqchimanki, Vazelin voqeasini o'zingizdan eshitdik. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sport Society ixlosmandlari. Xabaringiz bor, biz Yangobod sport bazasidamiz. Bu yerda O'zbekiston boks terma jamoasi o'z mashg'ulotlarini olib bormoqda. Biz imkoniyatdan foydalangan holda bugungi kun qahramonlarimiz bilan suhbat uyushtirmoqdamiz va ularni e'tiboringizga havola etamiz. Suhbatdoshimiz barchaga ma'lum va mashhur O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy Rahmatjon Ro'zoxunov bo'ladi. Assalomu alaykum Rahmatjon aka. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar yaxshi. Sizni har doim quvnoq bo'lgan, bundan keyin ham quvnoq bo'lsin. Chunki shogirdlaringiz har doim yuqori natijalar qayd etib kelyapti. Mashg'ulotlarni kuzatdik, muhitni kuzatdik va xulosa qildikki, barchasi ajoyib. Intizom. Albatta, bunda murabbiylarning o'rni katta, to'g'rimi? Albatta. Albatta bunda o'rni katta chunki aytiladi-yu hamma o'zini ishini qilsa shunda hamma narsa to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Chunki mana bizani kattamiz, katta murabbiyimiz bu Marat Galiyevich. Bular bizaga masalan chunki uyda ham oilada ham bitta bosh bo'ladi. Bu bosh albatta bizga Marat Galiyevich. Ulardan juda ham ko'p narsani o'rganamiz va bizni oldimizga qo'yilgan shu musobaqa yoki o'quv mashg'ulotlari hammasiga ular bizga buni mamda qilamiz, buni mamda qilamiz deb maslahatlashgandan keyin o'zi bizaga vazifa beradi, shu vazifani biz bajarishga harakat qilamiz. Bundan oshirmasdan, sal kamroq qilsak qilamizki, lekin oshirmasdan. Tushunarli. Har bir o'quv mashg'ulot yig'inini bir-biridan farqi bo'ladi meni nazarimda. Bu safar ko'proq qanday mashg'ulotlarga urg'u berilmoqda? Albatta, juda ham yaxshi savol berdingiz, chunki hozir bizda mana O'zbekiston terma jamoasi 3ga bo'lindi. Uchga bo'lindi. Kuni kecha bolalarimiz Qozog'istonga uchib ketdi va Ukrainada Krivoy Rog o'tdi, juda ham yaxshi turnir bo'ladi u yerda ham. O'zingiz bilasiz, Qozog'istonda ham juda ham yaxshi turnir bo'ladi va hozir birinchi raqamli sportchilarimiz bilan Bolgariyaga uchadigan bo'ldik. Endi buni oladigan bo'lsak, 3 xil treniravka o'tish kerak jarayoni. Qozog'istonda masalan o'quv mashg'ulotlar va keyin u yerda stenka bo'ladi. Raqobat juda ham kuchli va Krivoy Rog bilan Bolgariyada bir qiroq. Shuning uchun biz treniravkani 2ta jarayonga bo'lib, 2ta jarayonda o'tkizdik. Masalan bularga qoplarda ishlash yoki bilan jang o'tkizib janglarni o'tkizsak, Ukraina bilan Bolgariyani, Qozog'istonga ketadigan sportchilarimizga esa bularga kross kurgovoy treniravka ko'proq fizika berdik. Nimaga? U yerga borgandan keyin ular albatta u yerda ham o'quv mashg'ulotlarida bir-biri bilan raqobat juda ham ko'proq bo'ladi. Shuning uchun biz ularga ko'proq shunaqa mashg'ullarni berdik va mashg'ullar ham o'zidan o'zi emas, chunki shu 2ga bo'lgandan keyin albatta ularga boshqa mashg'ul, bularga mashg'ul, soatlari ham boshqa vaqtda o'tkazildi. Tushunarli. Shu o'quv mashg'ulot yig'ini mobaynida Turkiya terma jamoasi, Iordaniya terma jamoasi bilan qo'shma mashg'ulotlar olib borildi. Va yana shunday xabar tarqalgandiki, Buyuk Britaniya terma jamoasi ham tashrif buyuradi deyilgan, lekin bu amalga oshmadi. Bu nima bilan bog'liq? Endi albatta o'zingiz hozir ko'rib turibsiz, butun dunyoda pandemiya. Shu pandemiya sababli ular oxirgi kunlari ularga ruxsat berishmagan va u yer yopilgan deb mani ishim bo'yicha shu bilan ular kelisha olmadi. Lekin mana Iordaniya hamda boshqa mamlakatdagilar ham juda ham ko'p mamlakatlar bizga taklif bilan tushdi. Mana Turkiya kelib ketdi, Turkiya va Iordaniyalik sportchilar kelib ketdi. Bular juda ham o'zlariga ko'p narsani olib ketishdi. Chunki nimaga? Ularda sportchilar kamroq, juda ham kam va shuning uchun bizda bolalar ko'pligi uchun ular o'quv mashg'ulotlarimizga qo'shilib va kelganda ham masalan biz ko'proq boshqa mamlakatlarga boradigan bo'lsak, o'zimizni planimiz, o'zimizni chunki ularga biz faqat bir-birimiz bilan shu jang paytida qo'shilamiz. Qolgan paytda o'zlarimiz alohida trenovka qilamiz. Lekin ular shu narsani oldiki, biz sizlardan
şu nima desam bo'ladi. Sizlarda o'quv mashg'ulotlaringizda o'rganmoqchimiz deb bizga qo'shilib boshidan oxirigacha biz bilan mashg'ulotni birga borishdi. Tushunarli. O'zbekistonlik taniqli murabbiy hozirda Yaponiyada faoliyat yuritayotgan Vladimir Nikolayevichim bilan suhbatlashganimizda O'zbekistonga borib O'zbekiston terma jamoasi bilan qo'shma mashg'ulot o'tkazish niyatida ekanligini aytgandi. Bundan xabaringiz bormi? Albatta, çünkü biz ular bilan jahon chempionatida uchrashdik ve Yordaniyada gaplashganimizda biz yani jahon chempionatida uchrashganimizda kubaliklardan taklif bo'ldi. Bu albatta juda ham bizga yaxshi anaqa Kuba hamda Yaponiya O'zbekiston oxirgi o'quv mashg'ulotlarini Yaponiyada birga o'tkizsak yakilo degan anaqa albatta bunga Marat Galiyevich hamda federatsiyamizdagi boshlarimiz hammasi bilan o'zimiz kelishgan holatda bu narsadan kelib chiqib o'tamiz degan biz fikrni ularga bildirdik va undan keyin biz Kubaga bordik, Kuba bilan o'quv mashg'ulotlarini o'tkizdik. Endi hozirgi kunda agar o'quv mashg'uloti o'tkazilsa Yaponiyada yana bizga chiqsa albatta biz ular bilan o'quv mashg'ulotlarini o'tkizsak kerak. Albatta endi buni Marat Galiyevich va federatsiya boshliqlari birgalikda maslahatda bo'ladigan narsa. Tushunarli. Siz avval qizlar terma jamoasida ham ishlagansiz-da. Hozir ko'rib guvohi bo'ldik-ki, aynan qizlar terma jamoasi ham shu yerda. Ularni ham kuzatib boryapsizmi? Albatta, mana kun kecha kirdim ularni o'quv mashg'ulotlariga. Juda ham yaxshi, hozir juda ham qizlar ko'paygan. Albatta, shu boksga kirib kelishimizda ham boshqada ham federatsiya tomonidan taklif bo'lgan edi. U paytda Sherzod Rixsiboyevich Sezer Rasubay şu taklifi bergenydi ki kelip şunu bir yürgütsek kızlar diyem. Çünkü kızlar diyem şu yet kızı borsak degen maksat bor idi ve biz 500'te geçe op çıktık şu kızlarını ve içi de öz biles yani Yodgoroy birinci olimpiyada oylarga iştirakçısı oldu ve keginçelik taklif düştü ki yani şu oğul bollarga anıqa. Lekin o paytda ham oğul bollarla birga yürgen dedik birga çünkü o kızlar hem onlarga tortilib birga yürgen çünkü Katar'da, Osiyo, başka hamma yerde birga yürgen yani Bulgariya'ga birga boshlagan edik. Keginçelik şu narsa bo'ldi ki O'zbek oğul bollarni yana ham kuchaytirish uchun Marat Galiyevichdan taklif bo'ldi. Bu yoqqa kirgizki shu bilan kirib mana tushunali. Bevosita ularni kuzatib borayotgan bo'lsangiz aytingchi, qaysi qizlarimiz kelajakda yaxshi natijalar qayd etishi mumkin? Endi hozir bu narsaga bir narsa deyishim qiyin. Chunki har doim men ularni o'quv mashg'ulotlarida bo'la olmayman. Lekin mana Rahimova oldin o'sha bizning paytimizdan boshlangan qiz hozirgi kunda mana olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Hozir mana kirgan bo'lsam o'sha bizning paytimizdagi qizlardan 6 yilga oldin, 5 yilga oldin, 6 yilga oldin qizlardan 4'dan 5'te kızdı gördüm. Hogan hamma kızlar, yangi kızlar. O'ylayman ki içinden judayam tajribali kızlar çok ko'p. Çünkü bana Osiyo'ga borib kelishdi, jahon chempionatiga borib kelishdi. Kuni kecha bular Belarusiyaga borib kelishdi. Belarusiyada ham judayam yaxshi natija bilan qaytishdi. Adashmasam 5'ta mı oltin bilan qaytishdi. Bu degani demek u yerda ish olib borilmoqda. Kızlar judayam kuchaygan hozirgi kunda. Hozir ham mana o'quv mashg'ulotida adashmasam 130 dan oshiq qiz bor. 130 dan oshiq qiz. O'ylayman ki shularning ichidan qo'ziqorinday otilib chiqadi qizlarimiz. Tushunarli. Hozirgi kunga kelib 75 hamda 81 kilogram vazn toifasida litsenziyani qo'lga kiritishimiz kerak. Aynan ushbu vaznda Isroil Madriyev hamda Dilshod Ro'zmetovlar litsenziya uchun kurash olib boradi, jang olib boradi. Demoqchimanki, aynan ikkisiga alohida individual mashg'ulotlar o'tilyaptimi yoki umumiy tarzda o'tilmoqdami? Endi bilasizmi nima? Hozir Isroil Madriyevga alohida o'tkazilyapti chunki u professionaldan keldi, chunki uni tezligini oshirishimiz kerak. Chunki professionalda bilasiz, shu raunddan raundga tezligi oshib boradi. Raunddan. Endi bu 3 raund bo'lganligi uchun juda ham boks tez. Havaskor boks tez. Shuning uchun hozir individual nusxada. Endi Ro'zmetovga keladigan bo'lsak, Ro'zmetov o'zi biz bilan shu qozonda qaynab yotibdi. O'ylayman unga hech narsa kerak emas. Endi mana hozir Bulgariyaga boramiz. Bulgariyada yana bollar bir sinab ko'ramiz. Tushunarli. Yana bizga
bazı bir ma'lumotlar ma'lum bo'lganki, ya'ni Rahmatjon Ro'zixonov o'ziga xos motivator murabbiy, ya'ni psixologik jihatidan juda kuchli ko'rsatmalar bera oladi degan ma'lumotlar bor va bu isboti bilan bo'lgan. Demoqchimanki, Vazelin voqeasini o'zingizdan eshitdik. Endi Vazelin voqeasi nima endi? Vazelinda masalan birinchi biz boshlaganimizda, paytimizda hamma sportchilar juda ham ko'pi, daj qo'liga ham surttirmagan u narsani. Chunki yo'q terim nafas ola olmaydi yo bu narsa. Men meditsina tomonidan bularga shu narsani tushuntirib berganimdan keyin hamma narsani, chunki biz mana hozir Kazakov Abdulsho degan bor, Kamoliddin akalar bor, bular juda ham tajribali tibbiyot xodimlar, chunki necha yildan beri boksda o'borgan, nechta olimpiadalar ko'rgan. Bular bilan birga o'tirib, birga bitta gapimiz bir joydan chiqqani uchun bolalar shu narsani qabul qildi va shu narsani surtishni boshladik Vazelinda. И shundan keyin shu narsa yurib ketdi. Endi to'g'ri, ko'p yerda mana masalan cho'ntagimdan olib reski Vazelinni surtganimda, даже meni Jahon chempionatida olib kirib ketib, Addinni Vazelinni olib, Addinni tekshirib chiqishdi. Bu nima surtayapti? Даже shunaqa narsa bo'ldiki, Kubada bo'lganimizda jangni to'xtatib qo'yib, kelib o'sha tekshiruvchilar, "Sen nima surtayapsan? Bunga qanaqadir doping yo'qmi? Undan nimaga?" Chunki oyoqlarini qolab, qo'lini qolab turib, Vazelinni surtib chiqarib olgan degan, xuddi unga uni doping bergandek bola yana sveji bo'lib qolganiga, bolalar o'ziga kelgandan keyin bular hayron bo'lib shu narsani Jahon chempionatida hamda Kubada tekshirib chiqishda, hozirgi kunda menimcha hamma o'rganib qoldi shekilli shu narsaga. Tushunarli. Sizda endi o'sha Jahon chempionatlarida, boshqa musobaqalarda ko'rishi muxlislar o'sha "Voy molodets" degan iborangizni nimani yod bilib olishdi-da, endi ko'cha-ko'yda ketayotgan bo'lsangiz, "Voy mana voy molodets" desa, siz qanday qabul qilyapsiz buni? Bu mana Instagramlarda ham boshqa yerda ham juda ham ko'p mana Rossiyalardan shu Instagram orqali o'rtoq bo'lganmiz, ularni ham o'zini zali bor, juda ham qiziqqan odamlar, harakat qilaman javob berishga. Shular hech qachon mana Rahmatjon deb chaqirgan yo'q. Biladi shu Rahmatjon, lekin "Voy molodets" deb qo'yadi. Даже fransuz o'rtog'imiz bor, sizlarga o'xshab shu butun aybani shu boksni, ya'ni hammani suratga oladi va shu eng yaxshi anaqalarni chiqaradi shu jurnallarga, boshqa nimalarga. Shu ham "Voy molodets" deb yuradi anaqasida. Bu endi nima desam bo'ladi, men ko'p joyda anaqalarni ko'rganman, ko'p masalan mojularga yoqmas shu narsani o'zi o'ynab qoyillatib qo'yganda shu artistlar, lekin keyin shuni shunga aytsa, masalan shurik desa, shu ko'p xafa bo'lgan, "Men shurikda qolib ketdim, men ko'p ko'rganman shu narsani anaqasida." Menga bu narsa nima endi, men uchun masalan motivatsiya beradi. Men bu narsani masalan ataylabdan "Voy molodets" yo bittanasi uchun "Voy molodets" deb gapirmang. Bu og'izdan chiqqan narsa, beixtiyor narsa, chunki ko'p savol berishadi, shuni siz o'zingiz aytasizmi yo o'zingizdan? Shu tekkanda "mana tegdi" deyishmas, haligi bir "voy molodets" degan u bolalar tushunadi, значит tekkizibman degan narsada. Qaysidir ma'noda bu hakamlarga ham ta'sir o'tkazishi mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Bu narsaga masalan ko'p bolalar kelishib qoladi, "men qozog'istonlik" ko'pchilik yozishadi. Keyin Jasur Qurbonov bilan borganimizda shu musobaqalarga yo yoqqa, keyin hamda Begijon mana ular bilan borganimizda kelib ular kuladi. Musobaqadan keyin ko'rish mumkin, ular ko'rsa, "anu trenering voy molodets" dedi, "men ko'rmay qoldim-da, qaytdi ular tegdi" degan bir anaqada aytishadi, fikrda anaqa qilib sizlarni uribdi degan anaqa. Albatta bu bolalarimizga ham motivatsiya ham yaxshi, balkim sudyalarga ham qandaydir ta'siri bordir. Endi nima qilib bo'lsa ham bolaga yordam bergin keladi-da baribir. To'g'ri. Men bilamizki, siz o'z vaqtida Akuka Klichkolar bilan ham yaqin munosabatga ega bo'lgansiz. Bu munosabat davom etyaptimi? Umuman bir suhbatda, bir muloqotda bo'lib turibsizmi? Yo'q, albatta. Chunki Akuka Klichkolar bilan birga trenirovka qilganmiz. Chunki 95-yillari 51 kg vaznda professional Belfair klubi bor edi. Belfair klubiga taklif qilishgan. O'sha yerda
professional klubiga taklif qilishganda bir 3ta jang o'tkazganman va ular bilan bitta zalda bilan trenirovka qilganmiz. U paytlarda ular professional yo bitta anaqasi yo'q edi. Shu paytlarda bilan trenirovka qilganmiz. Hozirgi kunda anaqamiz yo'q. Yaqinda bir nima desam bo'ladi, bir qiziq voqea. Hozir Vladimir Klichko bilan bilan qo'shni ekan Kiyevda. Bir og'aynim bor. Shu og'aynimiz Germaniya posolstvosida ishlaydi, o'zi nemets. Bular bir perevalda kelayotganda endi bir qiziq voqeada kelayotganda qarasam, mashinasi buzilib qolgan. To'xtadimda, qarasam bola-chaqalari yuribdi. Nima yordam kerak desam, men uni bilganim yo'q, nemets posolimi yo boshqa shunaqa yordam bersiz, mashinam buzildi. Keyin Qo'qonga zimmat qildim bolalarga, Qo'qondan kelishdi, uni mashinasi buzilgan ekan, ortib ketib Qo'qonda shuni tuzatib berishib jo'natib yuborgan edi. Keyin ular bilan o'rtoq bo'lib qoldik. Shu hozirgi kunda biz O'zbekiston shu Germaniya posolstvosidan Kiyevga o'tdi. Kuni kecha yozishganimizda aytdiki, men uni anaqasiman, qo'shnisiman. Bir gaplashib qoldik, ana qildik. Mana boksyorlarni taniyman deb ko'rsatganimda sani chala tanidi. Senga kim bo'ladi u deb gapirganda men xursand bo'ldim. Yo, birga trenovka qilganmiz deb eski rasmlarni keyin ularga jo'natib yubordim. Yaqindagina ijtimoiy tarmoqda sizni o'zingizni jangingizni qo'ydingiz. Bu o'sha payt necha yosh edingiz va bu jang qanday turnirda bo'lgan? Bilasizmi, buni men qo'yganim yo'q, buni ya'ni federatsiya tomonidan qo'yilibdi. Men juda ham xursand bo'ldim. Bu narsani men o'zimda ham yo'q bu narsa. Sardorda ko'proq bu narsalar bo'ladi, malades. Toshxo'jayevda, Sardor Toshxo'jayevda bo'ladi. Sardor Toshxo'jayev shu narsani qo'yibdi. Men bu narsadan xursand bo'ldim. Bu nima deydi? Qozog'iston O'zbekiston professional jangi bo'lgan edi. Bu Zarafshon restoranida birinchi marotaba shu professionallar rivojlanib borayotgan payt edi. O'sha paytdagi jang bo'lgan edi. Bu adashmasam 93-yil edi. 93-yil edi. Kakaras bin jismoniy tarbiya oliygohida 3-chi kursda o'qiyotgan paytim edi shu payt. Tushunarli. Siz o'z vaqtida Muay Thai terma jamoasiga ham murabbiylik qilgansiz-da. Baribir hozirda shogirdlaringiz bor, o'sha faoliyatini davom ettirayotganlari ham bor, faoliyatini yakunlab murabbiy bo'lganlari ham bor. Ular ham maslahat so'rab turadimi? Albatta, juda ham. Chunki juda ham ko'pi o'quv mashg'ulotlarini ko'proq shu yozib bering. Hozir professional janglarga tayinlanyapmiz deydi. Ularga yordam beraman. Ko'proq o'zlari ham bu yer ko'proq Yangobodamiz, Yangobodga kelishadi. O'zimizning shogirdlarimiz hozirgi kunda Muay Thai'ni rivojlantirib borishmoqda. Men bundan juda ham xursandman, chunki bu sport ham O'zbekistonimizga kerak, chunki ko'pchilik aytadi, bu olimpiada sporti emas u, lekin shu narsaga men ana qilganman. Rahmatli mana Usmonov olimpiya qo'mitasini raisi, joylari jannatda bo'lsin. Ana Murodbek aka Usmonovlar bilan joylari jannatda bo'lsin. Shu odam olimpiada shu o'yinlar emas, sportini yig'ib bizga shunday degan edilar. Albatta bir kun emas, bir kun bu olimpiada o'yini bo'lib qolsa keyin nima qilamiz? Orqada qolib ketamiz, butun jahon rivojlansa. Olimpiada, o'zingiz bilasiz, har doim olimpiadadan olimpiadaga bir yangi sport turi qo'shiladi. Albatta bu qo'shilib qolsa ajoyib emas, chunki hozir o'zingiz ko'ryapsiz, butun dunyoda Muay Thai rivojlanib bormoqda. Mana yakka kurashlar juda ham har xil turlar rivojlanib bormoqda. Ertaga qo'shilsak, shu narsadan biz orqada qolib ketishimiz mumkin. Shuning uchun albatta bu yerdan nechta sportchilar boksga, ya'ni boshqa turlarga o'tib ham bir natijalarga erishganligidan men xursandman. Ularning gapi shu to'g'riligini, men isbotini ko'rdim. Tushunarli. Yana shunday ma'lumotlar quloqqa chalinganki, siz o'sha boks musobaqalarida, o'z vaqtida boks musobaqalarida Muhammad Qodir Abdullayev bilan professional murabbiy, hozirda ko'pchilik ustoz Zufar Sulaymonovlar bilan bitta vaznda jang qilgan ekansiz degan ma'lumotlar bor-da, endi quloqqa chalingan shunday. Bu haqiqatmi? Albatta, Muhammad Qodir bilan biz shu yaxshi turnir bordi. Shu turnirda final jangida to'g'ri kelganmiz. Men shu jangni boy berganman, chunki men armiyadan yangi kelgan paytim, u paytga qadar уже sobiq
SSR'de iki martı yutgan idi. İki martı yutgan Muhammad Qodir Abdullayev yoşlar ortasında adaşmasam. Ne çıkıla var mı? Yutgan adaşmasam işte 51 ile 54'de çıkanmış. Ben bu bilen çıkanımdan, ili yutkızganımdan başka güdeyim kursam ben. Çünkü Olimpiya chempioni, Olimpiyada chempioni. Albatta ki Olimpiyada chempioni bo'lgandan keyin men Muhammad Qodir bilan kutib olgani ham chiqmadim, boshqa narsaga ham chiqmadim, chunki o'zim ishlarim ham bor edi ham. Keyin bir musobaqada ko'rishib qoldik shogirdlarimiz bilan o'tirib, shu Muhammad Qodir aka, Abdulla aka, ular yetib qolishmagan. Muhammad Qodir bilan tushganman deysiz, ustoz, chaqiring bir rasmga tushaylik deganda jarda bir musobaqada. Men aytdimki, o'zim ichimda aytdimki, agar men dedim hozir borsam, men bilan so'rashmasa shogirdlarim oldi uyalib qolaman dedimda bir shogirdimga aytdim, borib aytgan rahmat akam siz so'rayotgandi deb bordi degan aytgan edi. Rahmat aka qaytib yuribdi. Tushunganda mendan kichkina, 2 yoshga tushdik, quchoqlashib ko'rishdik. Shu bilan Muhammad Qodirni nimaga ko'rinmaysiz aka? Hamma oldimiga ko'rishamiz yo'q. Umuman ko'rinmayaptimki, endi men har xil hozir odam, siz mamlaka anaqadasiz desam, aka nima degan gapingiz? Ertaga osh qiling, uyingizga boraman dedi. Keyin uyda osh qildik, kelishdi. Shu bilan o'tirdik. Nimaga? Olimpiada chempioni bo'lmasdan rahmatli onaxona bilan Toshkentda eslasangiz Osiyo birinchiligi bo'lgan. Shu yerda qatnashganda ular endi gastinitsiyada yotadi. Men onaxonni, uydagilarni rahmatli joylar jannati bo'lsin, uyga olib ketganman. Bizanikida turib, bizanikida ovqatlanib, shu mana turmush o'rtog'imni kelin deb yurgan. Biz nima desam bo'ladi? Aka-ukadek gapmiz. Men bundan juda ham xursandman. Zufarga kelsak, Zufar bilan eng qalin do'stmiz. Zufar qayerda bo'lsa, rahmat aka endan so'ra mendan rosa kalta yegan deydi. Men qayerda uni shogirdlarini ko'rsam, Zufar aka endan so'ra mendan rosa kalta yegan deyman. Ish qilib o'rtoqmiz, bir-birimiz bilan juda ham qalinmiz, oilaviy bordi keldimiz bor. Juda ham zo'r murabbiy, professional deganda o'rtoq nima yordam kerak bo'lsa, anaqa. Endi ko'pchilik bizni ko'rsa adashtiradi o'zi. Aytadi, siz falonchimisiz, yo o'rtoqim deyman. Undan ham ko'pchilik adashtiradi. Ish qilib ham o'xshashimiz bor, ham bo'yimiz ham boshqa narsamiz ham, ish qilib juda ham yaqin do'stim men. Endi sizga yo'llanadigan savollarimiz ham o'z yakuniga yetib qoldi. Suhbat so'ngida o'zbekistonlik boks muxlislariga qanday so'zlarni ayta olasiz? O'zbekiston muxlislariga, boks muxlislariga va barcha sportni qo'llab-quvvatlayotgan shu murabbiylarga, bizni ota-onalar, opa-singillar hammasiga mana dunyoda, nafaqat O'zbekiston, dunyoda pandemiya nimaligini ko'rsatib qo'ydi. Mehr oqibati. Shu mehr oqibati ko'rsatib qo'ydi. Yo'qolgan birlashuvni ko'rsatib qo'ydi va qaysi mamlakatni qanaqaligini ko'rsatib qo'ydi. Kim mehribonligini ko'rsatib qo'ydi. Menman degan davlatlardan O'zbekistonimizni kimligini ko'rsatib qo'ydi. Shu fursatdan foydalanib, mana shu narsani biz qadriga yetaylik. Ota-onamizni qadriga yetaylik. Birla do'stlarimizni, opa-ukalarimizni qadriga yetaylik. Shunda har doim yer yuzida sog'lik salomatlik bo'lsin. Hammani oilasida baxt-saodat bo'lsin. Bizni qo'llab-quvvatlab tursin. Sportchilar udor ushlasin, hammasi zo'r bo'ladi shun. Samimiy tilakdoshmiz. Murabbiylik faoliyatingizda yanada yuksak mukofotlarni qo'lga kiritishingizni tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat sizlarga. Amin.